Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, ommaviy axborot vositalari vakillari, xush kelibsiz. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida navbatdagi matbuot anjumanini boshlaymiz. Bugungi matbuot anjumanimizda o'simliklar karantini va himoyasi agentligi rahbariyati ishtirok etyapti. Umuman sohada 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar, 2024 yildagi ustuvor vazifalar va umuman eksport hajmini oshirish bo'yicha oldinda turgan vazifalarga bag'ishlanadi. Biz doğrudan doğru canlı efirdamız, Business Report hamda Uzbekistan telekanallar orqali doğrudan doğru kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari Facebook'da agentligimiz ve Uzreport telekanallarining sahifasida ham canlı efirni ko'rib, kuzatib, savollar, takliflar yo'llash imkoniyatiga egasiz. Bugungi matbuot anjumanida o'simliklar karantini va himoyasi agentligi boshqarma boshlig'i Zafar Yo'ldoshev, Respublika agrokimyoviy tahlil markazi direktori Vasliddin Muhiddinov hamda o'simliklar karantini va himoyasi agentligi boshqarma boshlig'i Dilshod Anorboyevlar spiker sifatida ishtirok etishyapti. Demak, spikerlarimiz bugungi mavzu bo'yicha ma'lumotlarni beradilar, keyin savol-javoblarga o'tamiz. Demak, o'simliklar karantini va himoyasi agentligini 2023 yilda amalga oshirgan vazifalari, 2024 yildagi ustuvor vazifalari bo'yicha so'zni o'simliklar karantini va himoyasi agentligi boshqarma boshlig'i Zafar Yo'ldoshovga beramiz. Marhamat, Zafar aka. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana bugungi brifingda o'simliklar karantini himoyasi agentligi tomonidan 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar hamda 2024 yilda amalga oshiriladigan vazifalar to'g'risida to'xtalib o'tamiz. 2023 yilda 12 ta davlatga jami 23 turdagi mahsulot eksport fitosanitar ruxsatlari olinishi ta'minlandi. 23 yilda meva sabzavot eksport ulushi 7-9% oshdi. Xalqaro tashkilotlar, moliya institutlarini jami 19.7 million AQSh dollari mablag'lari jalb etildi. Shundan 6.2 million AQSh dollari o'zlashtirildi. 13 ta xalqaro hujjatlar imzolanishga erishildi. 33 ta tuproq agrokimyo tahlil laboratoriyalari ishga tushirilib, jami 19.351 ta yerdan foydalanuvchilarning 1 million 40 ming gektar maydonda konturlar kesimida tuproq tahlili o'tkazildi. GSP plus doirasida 200 ming gektar maydonda xalqaro talablarga moslashtirildi. Italiyaning Sigma Italy kompaniyasi bilan xususiy sheriklik asosida qiymati 5-6 million dollarlik feromon tutqich ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Tuproqning gumusdagi miqdorini oshirish maqsadida 760 ming gektar maydonga yetadigan 308 million tonna kompost tayyorlanib, dalaga kiritish ishlari olib borildi. Yefito avtomatlashtirilgan tizim orqali konvensiyaning Yefito Soltons axborot tizimiga integratsiya qilinib, 80 dan ortiq davlatlar bilan elektron ma'lumot almashinuv imkoniyati yaratildi. Sohada 7 ta yangi axborot tizimi joriy qilinib, sohadagi 40 ta yo'nalishlar, ya'ni 82% raqamlashtirishga erishildi. Bunda Yefito, dala nazorati, chigirtka, Yebiosifat, UzAgrolab, statistika karantin.uz va agrokomatchi axborot tizimlari joriy qilindi. Import mahsulotlari bo'yicha 220 mingtaga ekspertiza o'tkazilib, 1470 ta holatda 21 ta turdagi karantin obyektlari aniqlandi va tegishli fitosanitar choralar ko'rildi. Biolaboratoriyalar 639-taga, o'simliklar klinikalari 953-taga yetkazilib, xususiy sektorda 10 mingdan ortiq ish o'rinlari yaratildi. Zararli chigirtkaga qarshi 493 ming gektarda 26 million tub va 408 ming gektar tutzorida kimyoviy ishlovlar o'tkazildi va zarar kunlarga qarshi samarali qarshi kurash olib borildi. Kelgusida amalga oshiradigan ishlarga to'xtaladigan bo'lsak, 8 ta davlatga 25 turdagi mahsulot eksport sertifikatlari ruxsati olishi rejalashtirildi. Eksportga mo'ljallangan iste'mol uchun urug'larni, ya'ni ekish materiallarini ixtiyoriy sertifikatlashtirish tizimi joriy etiladi. Xalqaro tashkilotlar va moliya institutlarini jami 9.7 million AQSh dollariga teng mablag' to'liq o'zlashtiriladi. 5 ta yangi axborot tizimi va 12 ta yangi tizim osti dasturi joriy qilinib,
barcha xizmat ko'rsatuvchi idoralarning axborot tizimlariga integratsiya qilish rejalashtirilgan. 5995 ta bog', 1549 ta tokzor va 1489 ta dala maydonlari hamda 344 ta qadoqlash korxonalari xorijiy davlatlar fitosanitar talablariga muvofiqlashtiriladi. 2858 nafar soha xodimlari fitosanitariya va tuproq tahlili yo'nalishida malakasi oshiriladi. Karantin inspektorlari ko'magida agroklaster va fermer xo'jaliklari tomonidan har gektarga 5 tonnadan kompost tayyorlash tizimi yo'lga qo'yiladi. 20 ta mobil agrokimyoviy tahlil laboratoriyasi xizmati yo'lga qo'yilib, Uz Agrolab elektron platformasi integratsiya qilinadi. 850 ming gektar maydonda tuproq agrokimyoviy elektron xaritanomasi ishlab chiqiladi. 24 yil uchun davlat byudjeti parametrlarida agrokimyoviy xaritanomalarni tuzish uchun ko'zda turgan 85 milliard so'm mablag' 17 milliard so'mi tuproq agrokimyoviy tahlil o'tkazish uchun yo'naltiriladi. Yangi turdagi, ya'ni entomofaglar reproduksiya qilinadi. 639 ta biolaboratoriya foydali nematologga ko'paytiriladi. 13 ta yangi o'simliklar klinikalari, o'simliklarni himoya qilish xizmatlari ko'rsatuvchi 200 ta atriyat biolaboratoriyalarining 400 ta mavsumiy shoxobchalari tashkil etilib, 1700 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. 574 ming gektar zararli chigitga qarshi 19,1 ming gektar tutzorlarda va 50 million dona yakka tut qatorli tut daraxtlarda tuproq parvonasiga qarshi kurash tadbirlari olib boriladi. Bundan tashqari, xabaringiz bor, joriy yilda 18 yanvarda hurmatli prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishlarida o'zimizlar karantini va himoyasi agentligiga qo'shimcha vazifa yuklatilgan. Bu qo'shimcha vazifa respublikamizda yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlari va oziq-ovqat mahsulotlarini eksportga yo'naltirishda agentlik o'sha zimmasiga ko'maklashish vazifasi yuklatilgan. O'sha eksportga ko'maklashish maqsadida biz agentlik tomonidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Ya'ni eksport geografiyasini kengaytirish maqsadida 8 davlatga, ya'ni AQSh, Koreya, Xitoy, Pokiston, Misr, Hindiston, Buyuk Britaniya va Indoneziya 25 ta mahsulot: lavya, kunjut, rediska, yashil no'xat, karam, bodom va shunga o'xshagan 25 ta turdagi nomma-nom ko'p mana vaqtlarni olmayman. Fitosanitar ruxsat olish choralari ko'rildi. Jumladan joriy yilda 4 ta davlatga 10 ta mahsulot: Xitoyga no'xat, Koreyaga rediska, kunjut, lavya, yashil no'xat, karam, Fransiyaga gilos, Buyuk Britaniyaga pomidor, bulg'or qalampiri eksport uchun fitosanitar ruxsatlar olindi. O'zbek eksporti korxonalari imkoniyatlarini kengaytirishdan tashqari bozorlar bilan aloqani o'rnatish orqali eksport hajmini oshirish maqsadida agentlik rahbari boshchiligida 30 ortiq yirik eksport korxonalari birgalikda Dubay shahridagi Gold Food 24 xalqaro ko'rgazmada ishtirok etildi va o'sha davlatdagi importyorlar bilan tegishli muzokaralar olib borildi. Ular bilan O'zbekistondan yetishtirilgan mahsulotlar yetkazib berish, ya'ni ular tomonidan talab etilgan mahsulotlar sifatli yetkazib berilishi bo'yicha kelishib olindi. Koreya davlatiga lavya, kunjut, rediska, yashil no'xat va karam mahsulotlarining eksport bozorini ochish ta'minlanib, tegishli fitosanitar ruxsatlar olindi. Bundan tashqari Xitoy Xalq Respublikasiga mayiz, quritilgan olxo'ri, jida mahsulotlari eksport qilish rejalashtirilgan 4 ta eksportchi korxona Xitoy bosh bojxona ma'muriyatining importyorlar reyestriga kiritilishi ta'minlandi. Koreyaga gilos eksport uchun respublikadagi bog'lar va qadoqlash korxonalari ro'yxati importyor davlatlarning talabiga muvofiq shakllantirilib, maxsus reyestrga kiritish uchun xorijiy tomonlarga taqdim etildi. Xitoyga zafaron mahsulotini eksport qilish bo'yicha fitosanitar talablar va nazorat to'g'risida bayonnoma loyihasi ishlab chiqilib, ichki davlat kelishuv jarayonlari boshlandi. O'zbekiston eksportchilar uyushmasi fermerlar kengashi viloyat hokimining qishloq xo'jalik masalalari, investitsiya masalalari bilan birgalikda hamda xalqaro ekspert Amitxan, Global Gap va boshqa aloqador vazirlik idoralari bilan
Cami bugün günde yirik eksport karhanlar, yani 9-7'de yirik eksport karhanlar bilen seminar, briefing ötkezildi. Bundan taşkarı, cari yılın 16. Mart günü administrasiya tegişli masullarının birgelikte agentlik, özümüzde karantin hımas agentliği de briefing ötkezildi. Briefingde eksport karhanlar iştirak etti. Bir de maksat, bir briefing ötkezişten maksat şu köz atıldı ki, yani sıfatlı mahsulat yetiştiriş ve yetiştirilen sıfatlı mahsulatını eksport yöneltiriş bu içe tegişli masalarda kelişip alındı. 400'den artık eksport karhanlar, 8'de logistika merkezleri, 30'dan artık kadoklaş ve kayıt işler karhanları, 150'den artık fermi kocak, dekuan kocaklar rehberliği de 6 maratada Zoom arkalı amali uçuşmalar ötkizildi. Aholiga oziq-ovqat yetiştiriş için ajratilgan 200 000 gektar eksport bob mahsulot yetiştirişini ta'minlash maqsadida barcha o'sha 200 000 gektar maydonga inspektorlar biriktirildi ve inspektorlar tomonidan fitosanitar holatni nazorat qilib borish ve yaqindan ko'maklash masalasi qo'yildi. Respublikamizda yetiştirilgan meva sabzavot mahsulotlarini chetelga eksport qilish maqsadida bugungi kunda aziaexport.c platformasi ishga tushirildi. Bu platforma orqali, ya'ni mahsulotimizni platformaga joylashtirgan holda xorijiy davlatlarda biz o'sha o'z mahsulotimizni elektron bozor orqali sotish imkoniyati yaratildi. Endilikda eksport korxonalar o'z mahsulotlarini birgina platforma orqali jahon bozoriga namoyish etgan holda xorijlik ulgurji savdo bozorlari bilan shug'ullan tadbirkorlari bilan birgalikda hamkorlikni yo'lga qo'yish imkoniyati yaratildi. Tashqi savdo hamkorlari, ya'ni eksportchi, importchi korxonalar o'rtasida aloqa o'rnatish jarayoni juda sodda va tushunarli ko'rinishda hamda qulay tilda ishlaydi. Jumladan, bu platformamiz bugungi kunda 5 xil tilda ishlash yo'lga qo'yildi, ya'ni o'zbek, rus, ingliz, fransuz, shved tillarida tanlasangiz, o'sha xohlagan tilingizda ko'rish imkoniyatingiz mavjud. Xabaringiz bor, 22 mart kuni hurmatli bosh vazirimiz tomonidan eksport korxonalar bilan yig'ilish o'tkazildi. Ushbu yig'ilishda eksport korxonalar, ya'ni yirik eksport korxonalar ishtirok etdi, tegishli vazirlik idoralari ishtirok etdi. Ushbu yig'ilishda eksport korxonalar tomonidan ko'tarilgan har bir masala o'sha rasmiylashtirilgan holda bugungi kunda yo'l xaritasi ishlab chiqilib, ijrosi to'liq nazoratga olinmoqda. Qisqacha axborotim shu. Rahmat. Rahmat Zafar aka ma'lumotlar uchun. Xo'p, O'zbekiston telekanalida navbatdagi jonli efirlar bor ekan. O'zbekiston telekanalidagi efirimizni yakunlaymiz. UzReport telekanalida to'g'ridan-to'g'ri jonli efir davom etadi. Rahmat. Keyingi masala 18 mart kuni davlatimiz rahbari o'simliklar karantini himoyasi agentligiga tashrif buyurdi. O'sha tegishli laboratoriyalar faoliyati bilan tanishdi va eksportni hajmini oshirish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berdi. O'sha jarayonda o'sha maxsus laboratoriya bo'yicha taqdimotlar ham o'tkazildi. Hozir shu masala bo'yicha so'zni Respublika agrokimyoviy tahlil markazi direktori Vasiliddin Muhiddinovga beramiz. Marhamat Vasiliddin aka. Qisqacha ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli ish qatnashchilari. Haqiqatan ham 18 mart kunida davlatimiz rahbari borganlarida sohada olib borilayotgan islohotlar, istiqboldagi rejalar masalalari bo'yicha prezentatsiyalar amalga oshirildi. Jumladan respublika bo'yicha 20 ta ko'chma mobil laboratoriyalar faoliyati yo'lga qo'yilishi, bu mobil laboratoriyalar bilan dehqon fermer xo'jaliklarini dalalaridan birdan joyidan namunalarni olib, tuproq tahlili va mineral o'g'it tahlili namunalarini tekshirib berishni, tezkorligini ta'minlash. Bundan tashqari, davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan aholi tomorqalariga kirib borishni jarayonni tezlashtirish, tomorqalarda yetishtirilayotgan mahsulotlarni eksport bobligini ta'minlash maqsadida ularga qo'llaniladigan mineral o'g'itlar, kimyoviy vositalarni me'yor va muddatlarini belgilab berish orqali ularni tan narxini tushirish va
sıfatını aşırış boyunca tapşırılar verildi. Bu arada biz Respublikamızda 13'te agrokimyoviy tahlil laboratoriyalari faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, to'liq xalqaro standartlarga mos jihozlar bilan jihozlangan. Bugungi kunda tizimda 380 dan ortiq malakali mutaxassislar faoliyat ko'rsatib, viloyatlarda to'liq tuproq tahlili, mineralogik tahlili, toksikologik tahlil yo'nalishlari bo'yicha yerdan foydalanuvchilarga xizmatlar ko'rsatib kelinmoqda. Yuqorida aytib o'tildi, 2023 yilning o'zida 1 million gektardan oshiq maydonda tuproq agrokimyoviy tahlillari amalga oshirilib, konturlar kesimida ekin turiga mos ravishda mineral o'g'itlarni tabaqalashtirib qo'llash bo'yicha agrokimyoviy xaritanomalar ishlab chiqib berildi. Bundan tashqari mana shu ishlangan agrokimyoviy xaritanomalarni 903 ming gektari elektron UZ Agrolab platformasiga joylashtirib, elektron xaritanoma shakllantirildi va buni qulayligi shundaki, har bir yerdan foydalanuvchiga mobil telefoniga havola orqali jo'natiladi va yerdan foydalanuvchi dala sharoitida bemalol smartfonidan orqali tuprog'ini holati va mineral o'g'itlarni qaysi konturga qanaqa miqdorda qo'llash bo'yicha ma'lumotlarni olish imkoniyati yuzaga keldi. Bundan tashqari qishloq xo'jaligiga biz bugungi kunda asosiy yetishtirilgan ekinlarni hosilni taqdirini belgilaydigan mineral o'g'itni sifatini tahlil qilish masalalari bo'yicha ish olib boryapmiz. Prezidentimizning topshiriqlari bilan kimyo sanoat korxonalariga berilgan topshiriqda dalaga kiritilayotgan har bir mineral o'g'itni sifatini nazorat qilish, tahlil qilish masalasi berilgandi. Bugungi kunda prokuratura organlari bilan birga hamkorlikda 24 yilning o'zida 24 ta holatda 755 tonna sifatsiz mineral o'g'itni aniqlab qishloq xo'jalik ekinlariga kiritishni oldi olindi. Bu tuproq unumdorligini buzilishi oldi olindi, hosildorligini pasayishi oldi olindi va fermer xo'jaliklari dehqonlarimizni iqtisodiy ziyonni oldi olindi degan masala. Bu ishlarimiz jadallashtirib boryapmiz. Kelajakda biz to'liq toksikologik tahlil yo'nalishi bo'yicha ham Jahon bankining 1 million dollarlik jihozlari agrokimyoviy tahlil markaziga o'rnatish boshlandi. Mana bir oy ichida xalqaro akkreditatsiyadan o'tish jarayoni amalga oshishi bilan respublikaga kirib kelayotgan pestitsidlarning sifatini va eksport qilinayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini tarkibidagi pestitsid qoldig'i, nitrat va og'ir metal tuzlari qoldig'ini to'liq nazorat qilish imkoniyati yuzaga keladi. Rahmat. Dilshod aka, prezidentimiz o'sha agentlikka tashrif chog'ida ham, selektor yig'ilishida ham bir narsani ko'p tanqid qildilar. Ayni eksport bilan bog'liq masalani, imkoniyatlar ko'p, mahsulot ishlab chiqarilyapti, yetishtirilyapti, lekin eksport hajmini oshira olmayapmiz, mavjud imkoniyatlardan yetarli darajada foydalanolmayapmiz degan masalani qo'ydilar. Buni sababi nima, muammo nimada va prezidentimiz oldinga qo'ygan vazifalardan keyin buni ijrosi qanday ta'minlanadi? Marhamat. Assalomu alaykum. Juda ham o'rinli savolni berdingiz. Bu yerda mana shu yilgacha o'sha an'anaviy bozorlar, xorijiy bozorlarga Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, mana Afg'oniston davlatlariga o'sha eski usullarda o'sha yog'och yashiklarga yuklangan holda xomashyo sifatida meva sabzavot mahsulotlarimizni eksport qilib kelingan edi. Mana o'tgan yili 1 milliard 900 qariyb 2 milliard dollarga yaqin eksport qilindi meva sabzavot mahsulotlari, qishloq xo'jaligi mahsulotlari. Shuni har yili 5-6% agar tendensiyasini, an'anasini ko'radigan bo'lsak, o'sish bo'lib kelgan 5-6%. Mana yaqinda hurmatli prezidentimizni agentlikka tashrif buyurganlarda belgilab bergan vazifalardan kelib chiqib, shunaqa yangi imkoniyatlar mavjudligi tahlil qilindiki, bu yerda qariyb 2 barobarga oshirish mumkin bo'lgan. Shu yilda o'zida 2 barobarga oshirish mumkin bo'lgan, demak, salohiyat mavjudligi. Bunga shu jamiyatimizda shu qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchi fermer xo'jaliklari, tomorqa yer egalari, agroklasterlarimizda
yetişirken mahsulotlarda şu derecede yani 3,5 milyar dolar gibi açıkçası imkanat varlığı malum oldu. Bunun için elbette bir tane kendi bu derecede 1,8-2 barabar gibi ölçüş mümkün degen savallar oranlı payda buluşu şu yorunda bir yolu tohtalı ve tüket mahçımı bunda öse birinci oranda bizde şu yukarı koşulgen kıymetke ege boyan mahsulatları yaratış hesabı gibi. Birincisi. İkinci oranda öse satıp alış yani bu yana savzat mahsulatlarına kayıt işlengen mahsulatlarda harit kılıp alış kabiliyeti yukarı boyan devletlerge, ahalige ege boyan devletlerge ekspert kılış. Yani istikballi pazarlarda bunu şartlı ravishda belgilab olganmiz. Bular Yevropa davlatlari ayniqsa, Arab davlatlari mana, Janubi Sharqiy Osiyo davlatlari, bundan tashqari Shimoliy va Janubiy Amerika davlatlariga eksport qilish hisobigagina yuqori qiymatli mahsulotlar yaratib, eksport qilish hisobigagina erishish mumkin. Bundan tashqari mana shu eksport qilayotgan eksportchi korxonalarimizni çünkü kulurgen tadbirkarlarımızın devletimiz tamamından ciddiyen köpler şu kollab kuvvetleş parametreleri belgiler verildi. Bunların öşe transfer harcatlarını kompensasyon kılış aşırı iş hesabı gibi. Onların sarılansa, kadaklansa mahsulatı, sıfatlik öşe brendi halatı keltiradigan bo'lsa, onların yana kollab kuvvetleş jarayonları. Bundan taşkarı ayrım infrastrukturavi kollab kuvvetlaşlar ham kabi kollab kuvvetlaş nazar tutulgan. Misol uchun mana aytib o'tish mumkin o'sha Yevropa davlatlariga yoki uzoq samolyotlarda boradigan davlatlarga aeroportlarimizda yetarli darajada infrastrukturani yo'qligi. Ya'ni tez buziladigan mahsulotlarni aeroportlarda turib qolishi yoki tadbirkorimiz, eksportyorimiz 5 tonna eksport qilmoqchi bo'lsa, aeroportga 5 tonna yuk bilan kelsa, 2 tonna, 3 tonnasini yuklab qo'yganiga joy yetmay qolgan holatlari. Va hokazo shunaqa ayrim nyuanslar bo'lgan, bu ham tadbirkorlarimizda o'sha xorijiy importyor davlatni inopartnyorlarga o'rtasidagi tuzilgan kontrakt shartnomalarining buzilishiga sabab bo'lgan va ishonchni so'nishiga olib kelayotgan. Mana shu narsalarga ham e'tibor qaratildiki, mana asosan Farg'ona vodiysi uchun Farg'ona viloyatida, Voha tomonida Samarqand viloyatida va markazda Toshkent shahrimiz aeroportlarida kerakli infratuzilmalarni, yirik muzlatkichli omborxonalarni tashkil qilish, ularni logistikasi uchun qulay shu texnika, moddiy texnika bilan jihozlash narsalar ham kabi ko'rsatishlarga ham erish nazarda tutilmoqda. Buni ko'plab sanab o'tish mumkin. Biz asosan to'xtalib o'tishdi, men joiz deb hisoblardim. Karantin agentligi avvallari faqat fitosanitar toza mahsulot uchun fitosanitar xorijga eksport qilish uchun fitosanitar ruxsatnomasini bergan bo'lsa, faqat bugungi kunda fitosanitar ruxsatnomalarni berish, toza mahsulotlar yetishtirish ta'minlagan holda hududlarda mana hozir mana rasmiyga aytib o'tdi tuprog'ini tayyorlash urug'ini ko'chatini eksportbop mahsulotlarda urug' ko'chatini yetishtirishdan tortib mahsulotni yetishtirish eksportbop mahsulot yetishtirib o'sha xorijiy iste'molchining talablariga mos ravishda mahsulot yetishtirishga e'tibor qaratilyapti. Bunda asosiy biz mezon qilib o'zimizga shior deb qabul qilganmiz desak ham xato qilmaymiz. Karantin agentligi oldin dehqonga ko'makchi degan tamoyil asosida ish yuritilgan bo'lsa, endi yangi talqinda karantin agentligi dehqonga va eksportchiga ko'makchi tamoyil asosida ish tashkil qilyapmiz. Buning uchun avvalo texnologiya, samarali menejment, brend va eksport maqsadli ko'rsatishlar ustida ish olib boryapmiz. Dilshodga ma'lumotlar uchun marhamat. Zalda jurnalistlarda agar savollar bo'lsa, mikrofonni uzatinglar. Kimda savollar bo'lsa, bizni onlayn kuzatib borayotgan teletomoshabinlarda ham savollar, fikrlar bo'lsa, bemalol biz Telegram manzilimizga yoki ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga izoh sifatida qoldirishlari mumkin.
Bitta muhim masala, bizga shu masala bo'yicha ko'p murojaat bo'lgan. Oxirgi paytlarda o'sha poliz mahsulotlari yoki sabzavot mahsulotlarini yetishtirish bilan bog'liq ko'p muammolar yuzaga kelyapti. Deylik, ochiq dalalarda pomidor va shunga o'xshagan sabzavotlarni yetishtirish murakkablashib borayotgani, kasalliklar ko'paygani bilan bog'liq murojaatlar bor dehqonlardan va aholidan. Faqat o'sha deylik issiqxona sharoitida ko'proq yetishtirishga to'g'ri kelyapti. Buni sababi nima va oxirgi vaqtlarda sabzavotlar bilan bog'liq qaysi kasalliklar ko'proq kuzatilyapti dehqonlarga murakkablik tug'dirayapti? To'g'ri, bu holatga ham bizda karantin agentligini mana hududlarimizda 1300 ga yaqin inspektor bo'ladigan bo'lsa, shu dalani fitomonitoring nazoratdan o'tkazish, ulardagi o'sha siz aytib o'tgandek o'simliklarda tushishi mumkin bo'lgan, ya'ni hosiliga jiddiy zarar yetkazishi mumkin bo'lgan kasallik, zararkunanda va begona o'tlarga qarshi kurash nazoratga olib borilyapti. Lekin buni doimiy shu paytgacha kurashib kelayotgandan tashqari yangiliklar olib kelganki, ularni mana o'tgan yildan 23 yildan boshlab biz IPM kurash tartibida kurash usuli deyilyapmiz. Bu uyg'unlashgan kurash. Bu nima degani? Uyg'unlashgan qarshi kurash. Bu masalan o'sha aytyapsiz, mana meva ochiq dalalardagi meva sabzavotlarimizda, bog'larimizda, tokzorlarimizda kasalliklarni, ayniqsa mana pomidorda oq pashsha, mana yaqinda paydo bo'lgan o'sha bir 2-3 yil oldin paydo bo'lgan o'sha jigarrang bujmayish kasalligi. Bu bo'yicha juda ham qattiq shu uyg'unlashgan qarshi kurash tizimi olib borilyapti. Bitta konturda agar bitta fermer xo'jaligi o'zi yoki kurashadigan bo'lsa, har qanday eng ilg'or xorijiy qarshi kurash usullarini olib kelib kurashgan taqdirda ham agar atrofida kompleks qolgan fermerlar kompleks kurashilmaydigan bo'lsa, bu hech qanday shu natijasini bermayotganligini kuzatish mumkin. Shuning uchun biz uyg'unlashgan qarshi kurash deyapmizki, o'sha fermerni o'sha hududda o'zida qarshi kurash ishlarini kompleks olib borish, birgalikda olib borish, teng olib borsagina bu o'zining natijasi, samarali natijasini berishi kuzatilyapti. Bundan tashqari mana issiqxonalarda ham ko'plab hozir biz pomidor, bodring, bulg'or qalampiri, baqlajon, ko'katlar yetishtirish bo'yicha va ularda eksport bob mahsulotlar yetishtirish bo'yicha hozir nazorat ishlarini kuchaytirganmiz. Bularda ham o'sha uyg'unlashgan qarshi kurash ishlarini jiddiy e'tibor qaratish bo'yicha amal ishlar olib borilmoqda. Qo'shimcha qilaman, haqiqatdan Dilshod Usmonov to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Bu ekilgan mahsulotimizni har qanday, nafaqat pomidor, har qanday qishloq xo'jalik mahsuloti yetishtirayotganimizda albatta biz o'sha agrotexnika ekish, tuproq tayyorgarligidan agrotexnikasigacha e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz sifatli o'sha eksportbop mahsulot yetishtirishimiz uchun. Bu nimadan dalolat beradi? Ya'ni kasallik tarqalib ketishi, biz hamkorlikda ish tashkil etmayapmiz, hamkorlikda ishni yo'lga qo'ymayapmiz. Biz mana xalqqa shu qulay bo'lsin, ommaga qulay bo'lsin deb turib, mobil ilova tashkil etilgan, agrokomakchi mobil ilova. O'sha agrokomakchi mobil ilovasi orqali bizda chaqiruv tugmasi bor. Ya'ni inspektor chaqiruv tugmasi. O'sha inspektor chaqiruv tugmasini bosib, o'sha hududdagi har qanday O'zbekiston Respublikasining har qanday hududidan turib chaqiruv tugmasini bosar ekan, o'sha hududga inspektor yetib keladi. Ya'ni 1 soat ichida yetib keladi. Bu yetib kelishi yoki yetib kelmasligini bizda respublikada shtab tashkil etilgan, respublikada o'sha agentlik tomonidan o'sha shtab nazorat qilib boradi. O'sha agent inspektor o'z vaqtida yetib borib, tegishli chora ko'rmaydigan bo'lsa, unga nisbatan belgilangan tartibda choralar ko'rish ta'minlanadi. Shuning uchun men nima demoqchiman? O'sha mahsulot yetishtiruvchilar, yerdan foydalanuvchilar, shularga bitta tavsiya bo'ladi. O'sha agrokomakchi mobil ilovasidan samarali foydalangan holda o'sha chaqiruv tugmasi bo'ladimi yoki bo'lmasa telefon raqamlari bor. U yerda biolaboratoriyalar, o'simliklar klinikalari bor. Qarshi kurash uchun kimyo vositalar
ro'yxati bor. Qanaqa tartibda, qaysi dozada, nima kimyo vositalar bilan qanaqa kurashish kerak, hammasi bafurja keltirilgan. O'sha demoqchi bo'lganim, inspektorlar bilan mahsulot yetishtiruvchi o'rtasidagi munosabatni biz yo'lga qo'yganmiz. Lekin mana hoz ta'kidlaganingizdek, kasalliklar bor. Yo'lga ko'p kasalliklarga qarshi kurash yo'lga qo'yilmayapti. Kutilayotgan mahsulotga olishga erishilmayapti degan narsa vajlar ko'p ta'kidlanyapti. Buning uchun biz mahsulot yetishtiruvchilar o'sha inspektorlar bilan hamkorlikda ish tashkil etib, inspektorlarni tavsiyasiga asosan ishlarni tashkil etsa, bunaqa o'sha kasallik zarar gunanda tarqalishi kamayadi va oldi olinadi. Shuning uchun mana agrokomakchi mobil ilovasida nafaqat chaqiruv tugmasi, bu yerda inspektor chaqiruv tugmasidan tashqari importdan olib kelingan urug'lik ko'chatlar, ekish materiallari, mahalliy urug' yetishtiruvchilar. Mana masalan hozir siz aytgan savolgina bitta narsa aytaman. Urug'ga ham ko'p narsa bog'liq. Ko'rkorona olib olyapmiz, ko'rkorona ekyapmiz. Bitta bizda illat qolib ketgan, boramiz, qo'shnimizga chiqamiz, nima ekdingiz deymiz. Mana buni ekdim dedi. O'tgan yil mana yaxshi hosil berdi. Lekin u urug' o'zi talabga javob beradimi, yo'qmi degan savolga kim javob beradi? Yo'q u narsa. Shuning uchun sertifikati bor, nazoratdan o'tkazilgan, tekshiruvdan o'tkazilgan, importdan olib kelingan urug' ekish materiallari bor. I mahalliy urug' anaqalari bor, ro'yxat shakllantirilgan, telefon raqamigacha kiritilgan, agrokomakchi mobil ilovasida to'liq ro'yxat shakllangan. O'sha urug' bo'ladimi? Ekish materiali bo'ladimi? Qarshi kurash choralari bo'ladimi? Biologik kurash chorasi bo'ladimi? Gektariga qanaqa tartibda qaysi biologik kurashdan nechta dona qilish kerak? Oltin ko'zda qancha gektar chiqarish kerak? Yoki bo'lmasa trixogramma qancha qilish kerak? Brakon qancha? Hammasi savolga javob yozilgan. Afsuski, ko'p joylarda rahmat deymiz ko'p viloyatlarimiz o'sha mahsulot yetishtiruvchilarga. Ayrim joylarda umuman bunga ko'rkorona yondashish kuzatilyapti. Sababi bu qiziqish, ko'rkorona ekish degan nima degani? Ertaga biz ko'zlagan maqsadga erishmaymiz bunoq ketishimizda. Biz ko'zlagan maqsadimiz nima? Maqsad fitosanitar toza mahsulot yetishtirish va eksportlab mahsulot yetishtirish, eksport belgilangan eksport hajmini bajarish maqsadimiz. Qars ikki qo'ldan chiqadi. Biz faqat inspektor, inspektor, inspektor deyursak, xalq bunga yondashmasa, xalq bu bilan ishlamasa, bir tomonlama hech narsa qila olmaymiz. Shuning uchun hamkorlikda ish tashkil etsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Endi agentlikda muhim vazifalardan bittasi o'sha karantin, ya'ni xorijdan import qilinayotgan mahsulotlarni o'sha turli xil zarar kurandalar, kasalliklarni kirib kelishini oldini olish masalasi. Fermerlardan, dehqonlardan ko'p fikr e'tiroz bo'ladi. O'zimizda yaxshi urug'lar bor, yaxshi mahsulot yetishtirish mumkin, lekin xorijdan ko'pincha taklif qilishadi yoki xorijdan ayrim holatlarda shu mahalliy hokimliklar tomonidan majburlab ektirish holatlari bo'ladi va shuning natijasida turli kasalliklar tarqalish holatlariga ham duch kelyapmiz degan e'tirozlar, fikrlar bo'ladi. Bu masalaga qanday izoh beriladi va umuman bu tizim qanday yo'lga qo'yilgan? Xorijdan import qilinayotgan mahsulotlarni o'sha karantin xavfsizligini ta'minlash masalasi. Shunaqa holatlar bo'ldimi O'zbekistonga kirib, keyinchalik masalan yo'q qilingan holatlar bo'lganmi? Shu bo'yicha agar misollar bo'lsa yaxshi bo'ladi. To'g'ri masala. Endi bu masalaga ham to'xtalish kerak qilaman. Ya'ni xorijdan import qilinayotgan mahsulot bizda birinchidan u noto'g'ri masala, kirib kasallik tarqalib ketdi. Mana shu chetdan olib kelgan uchun shunaqa bo'ldi. Bizda unaqa hali kirib kelgan mahsulotdan kasallik tarqatgan ko'zda turmadi. Bu narsa qanaqa bo'ladi? Masalan, tizim yaratilgan bizda har bir viloyatda laboratoriya markazlari tashkil etilgan. Bundan tashqari respublika agentlikda markaziy laboratoriya tashkil etilgan. Chetdan kirib kelayotgan har qanday ekish materiallari o'sha laboratoriyalar orqali tekshiriladi. Tekshirish natijasiga ko'ra unga O'zbekiston kirishga yoki bo'lmasa o'sha kirmasligiga ruxsat berish, bermaslik masalasi yechiladi. Mahalliy urug'lar bo'yicha aytadigan bo'lsak, to'g'ri, bizda mahalliy urug'lar juda yaxshi, o'zimiz urug'lar ham faqat chet elga yopishmasimiz kerak. O'zimiz mahalliy urug'lar ham bor. Yana boy aytgandek, mahalliy urug'lar ro'yxati shakllantirilgan, urug' yetishtiruvchilar ro'yxati to'g'riroq. O'sha urug' olib,
ya'ni sertifikati bor, nazoratda o'tgan urug'dan olib eksa, maqsad muvofiq bo'ladi. Chetdan kirib kelgan, ya'ni o'sha kasallik aniqlangan, lekin O'zbekiston hududiga kirib kelgan degan savolga bizda unaqa holat bo'lgan, ya'ni o'sha yoqib yo'q qilish tizimi orqali yo'q qilinadi. Ya'ni o'sha aniqlandimi, masalan, ekish materialini aytaylik, shaftoli ko'chati yoki olma ko'chati bo'lishi mumkin, gilos ko'chati bo'lishi mumkin. Biz o'shani orqaga qaytaramiz yoki bo'lmasa joyda yoqib yo'q qilish tizimi mavjud bizda. Kasallangan, zararlangan, ya'ni qizil chiqqan deydi bizda endi, o'sha qizil chiqqan ko'chat hech qanday holatda O'zbekiston hududiga kiritishga yo'l qo'yilmaydi. Qancha ko'chat misol uchun yo'q qilingan 2023 yilda deylik, o'sha hajmi yoki summasi bormi? Deylik, o'sha import qilingan. Dilshod aka, marhamat. Bu bo'yicha tahlillarga qaraydigan bo'lsak, mana o'tgan yili bir yil mobaynida import qilingan mahsulotlarda mana jami import qilinyapti, bu yerda demak 4 milliard 783 million dollarlik mahsulot import qilingan. Shuni ichida demak bizda o'sha chegara maskanlar, o'simliklar karantin chegara maskanlar deymiz, bu chegara postlari va TIF maskanlari, tashqi iqtisodiy faoliyat logistika markazlari bor. Shu yerda turgan inspektorlarimiz tomonidan 220 mingta ekspertiza o'tkazilgan bir yil mobaynida. Shundan 1470 ta holatda 21 turdagi karantin obyektlari aniqlandi. Buni endi har biri juda ham katta xavfga ega bo'lgan karantin organizmlar hisoblanadi. Bu karantin organizmlari shundan 21 turdagisi aniqlangan va tegishli fitosanitar choralar ko'rilgan. Bularni agar O'zbekiston Respublikasida shu o'simliklar olamini fitosanitar xavfsizligi katta shu iqtisodiy zarar keltirishi mumkin bo'lgan obyektlar, tasarruf keltirish oson. Buni 21 turdagini. Endi biz bundan tashqari yana ham shu qo'l yuklari bilan kirib kelayotgan, siz aytgandek urug'lar, har xil turli paketlarda urug'lar kirib kelishlari ko'p kuzatiladi. Bu asosan shu yukxonalar deymiz, bagajlarda sumkalarga yashirin holatlarda tegishli ruxsatnomalar bo'lmagan holatda olib kirish holatlari kuzatilganligi uchun biz kinologiya xizmatini ham yo'lga qo'ydik. Bu kichiklar, ya'ni detektor itlarini, xizmat itlarini, bularni o'zida mana 1 yilda o'zida biz 24 ta kinolog xizmat itlarini tashkil etgan bo'lsak, 1 yilda o'zida 1620 ta. E'tibor bering, 1200 ta inspektorda 533 ta chegara turadi. 533 ta shu inspektorlarimiz 1470 ta holatda agar aniqlangan bo'lsa 21 ta obyektda. 24 ta kinolog detektor itlari 1620 ta, 1-2 barobar demak holatda ko'proq aniqlayapti. Shunaqa noqonuniy olib kirish urug' ko'chatlarida. Ya'ni ular natijasida 41,5 tonna va 63,5 ming dona ekish materiallari deymiz, urug' ko'chat va hokazo. Ekspertlar boshqa turdagi karantin ostidagi mahsulot noqonuniy olib kelish oldi olindi. Buni misollar bilan juda ham ko'plab keltirish mumkin. Misollar bo'lsa biz to'xtalib o'tamiz. Bu bo'yicha mana biz saytimizga kirsa bunda alohida bu o'sha o'sha nohalol importyorlar deymiz, o'sha nohalol importyorlarning videolari bor, qayerdan nima olib kelayotganlari bor. Bu albatta to'g'ri, endi qayer o'sha yerda qaysi davlatda effekt bergan bo'lishi mumkin. Lekin u yerda tuproq iqlim sharoiti bilan bizdagi tuproq iqlim sharoitining farqi bor. Shuning uchun shu fursatdan foydalanib shu iltimos qilgan bo'lardikki, buni falon joyda zo'r hosil beryapti ekan, falon joyda bunday hosil beryapti ekan, bizda ham shu bo'ladi deb deyishdan sal yiroq tursak, shu tadbirkorlarimizdan shu iltimos bo'lar, bu o'rganilmagan, bizni tuproq iqlim sharoitimizga moslashtirilmagan, iqlimlashtirilmagan urug' ko'chatlarini olib kelishda shu albatta mutaxassislar bilan maslahatlashgan holda tegishli
shu nazoratlovchi davlat idoralari bilan birgalikda ularning xulosalari asosida olib kelinsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat. Yana bitta masala, endi bu eksport bilan bog'liq masala, bu yoqsa tadbirkorlar bilan ishlanadi. Bugun ko'ramiz hamma sohada shu deylik korrupsiya inson omilini kamaytirish masalasiga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu masala bo'yicha qanday tizim yo'lga qo'yilgan? Deylik qaysidir tadbirkor fermer eksport qilmoqchi bo'lsa, qanaqa imkoniyatlar yaratilgan? Tizim qay darajada shaffof? Shu masalaga ham izoh bersak yaxshi bo'ladi. Bizda karantin o'simlik karantini himoyasi agentligida nafaqat eksport, balki import ishlari ham, jarayonlari ham albatta fitosanitar nazoratiga olinadi. Bizda oldin mana 2018-yilgacha har bir eksportyor shu qayerda bo'lsa ham shu kelib markazga importyor kelib mahsulot olib kirmoqchi bo'lsa markaziy karantin agentligi upat inspeksiya bo'lgan kelib haftalab navbat kutib o'sha ruxsatnomasini olish holatlari mavjud edi. Biz 2018-yildan buyon mana biz hurmatli prezidentimiz shu yetarli shu sharoitlar yaratib berganligi oqibatida kerakli qarorlarni farmonlarni chiqarib berdiki bizda raqamlashtirishga urg'u berish boshlandi. Rakamlaştırıldı. Hazır bana aldın 10 ta kağıt türdeki hujjatlar bo'ladiganimizni şuna hazır bir tane elektron tizim orqali elektron ariza veriş orqaligini amalga oshiryapti. Fakat kim? Bana aslında ki yani tuproq ishlarida ham yani yakında o'tganlar joriy qilish boshlandi. Bana aytib o'tdilar UZ Agrolab elektron platforma hatta ki tuproqni kartogrammasini yaratish ishlari ham oldin faqat qog'oz varianti bo'lgan bo'lsa, hozir elektron tizim orqali, mana aytib o'tdi, SMS xabar yetib borish orqali ularga demak, tuproq kartogrammalari yaratib berilyapti. Bu mana umumiy oladigan bo'lsak, mana Zafar Rustamovich aytib o'tdi, bizda 40 dan ortiq yo'nalishda nazorat funksiyalari bo'ladigan bo'lsa, shuni 82% bugungi kunda raqamlashtirildi. Bu albatta bu miqyosi juda katta darajada raqamlashtirishlariga e'tibor qaratilayotganligi, o'sha tegishli qaror farmonlaridan tegishli imkoniyatlar yaratilib berilganligini samarali natijasi deb bilamiz. Bu albatta davom etadi, bu yetarli emas. Biz bu yilda o'zimizga rejalab qo'yganmiz shu 24-yil 90% yetib kelgusi yusi yılda 100% biz hamma faoliyatimizni raqamlashtirish. Bu endi talab qiladigan qismlarni 100% raqamlashtirishga o'tkazishga reja qo'yganmiz, shu bo'yicha ish olib boryapmiz. Katta rahmat. Agar boshqa savollar bo'lmaydigan bo'lsa, menimcha bugungi mavzu bo'yicha yetarli ma'lumotlar berildi. Agar yana qo'shimcha savollar, intervyular kerak bo'ladigan bo'lsa, alohida murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Hurmatli teletomoshabinlar, siz to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda o'simliklar karantini va himoyasi agentligi rahbariyati ishtirokidagi bir matbuot anjumanini tomosha qildingiz. Keyingi matbuot tadbirlarida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.